lekin g'azoli aytadilar a'zoyni ichida kichik a'zo tiling deydi lekin eng katta savobni ham shu qiladi eng katta gunohni ham shu rasvo qiladi deydi olloh bor olloh buyuk degan hozirgi gaplarim mani qulog'im emas tilim gapirdi lekin olloh yo'q shuni ham tili gapiryapti tilda va kiruvchi va chiquvchi harom ishlar bor kiradigan va chiqadigan ya'ni biz tavba qildik tilimizdan chiqqan harom ishlarga g'iybat tuhmat bo'xton onadan so'kinish birovni ustidan kulish endi tavba qildingmi bo'ldi endi gapirmaylik endi qachon g'iybatni to'xtatamiz savol oh, qachon qachongacha biz o'zimiz bir birimizni go'shtimizni g'ajib yashamoqchimiz qachongacha mana o'zimizdan o'zimiz uzumuz, tursak pul topilib qolmayaptimi tey tursak lecheniya bo'lib qolmayaptimi tey tursak taqvodor bo'lib qolmaymiz o'zimizni ustimizda ishlashimiz kerak nima qilsam man g'iybat qilib qo'ymayman nima qilsam g'iybat eshitib qo'ymayman g'iybatchilarga qo'shildingiz g'iybat eshitasiz g'iybat qilasizmi kechish kerak bunaq odamni yo'qotish kerak bugun shu yerda o'tirgan biz musulmonlar va butun umuman musulmon olamiga g'iybat oddiy bir odamni yomonlab o'tirish oddiy choy ichib o'tirgandan ham oddiy bo'lib ketgan g'iybatchi odam do'zaxi bo'ladi san qayedan bilasan deydi ha man hadisdan bilaman man lekin qiyomat qachonligini aytolmayman man bilmayman man qur'onda ham hadisda ham yo'q yomg'ir qachon yog'ishini bilmayman man chunki qur'on hadisda yo'q bu haqida ma'lumot qachon o'lishimizni man bilmayman qur'on haqida qur'on hadisda yo'q bu ma'lumot onani qonida o'g'ilmi qizmi qiyshiqmi bilmayman man buni qur'ona hadisda bu ma'lumot yo'q beshta narsa haqida qachon o'lishimiz yomg'ir yog'ishi qiyomat ica turib nima bo'lishligimiz yana nima qoldi onani qonide bo'ldi qolgan haqida qur'on va hadisda ma'lumot bormi g'iybat qilguvchilar harom ish qilgan bo'ladi harom ish qilguvchilar do'zaxda yondiriladi deyilgan shundan kelib chiqib biz aytamiz biz qiyomatdagi holatni tochni bilamiz degan davoyimiz yo'q hadis va qur'ondagi ishoralarni biz aytamiz shuning uchun biz nima qilsak ko'z quloq burun oyoq qo'l va boshqa a'zolarimizdagi harom ishlardan uzoqda bo'lamiz shuni kalla qatirishimiz kerak shuna bolalar bormi qo'shilmaslik kerak va bolamizga o'g'limizga qizimizga o'tgan safar aytdik ota ona haqida gapirganimizda bizni onalik otalik burchimiz qizlarimizga qanday qizlar bilan dugona bo'lishni o'rgatish o'g'illarimizga qandoq bolalar bilan do'st bo'lishni o'rgatish uyatsiz behayo xohlagan moshinasiga chiqib ketaveradigan bolalar bilan bemalol telefonda gaplashadigan qiz bilan dugona bo'lmasin ayting esli qiz zo'r qiz man uni olaman desam dadam unamayapti qayerdan bilasiz esli zo'rligini desa besh yildan beri gaplashaman deb qo'yadi besh yildan beri bitta bola bilan gaplashib yurgan qiz esli qizmish nimasi u esli esli qiz gaplashadimi telefondami telegramdami smsdami hayotdami qayerdan gaplashadi bitta man bilan gaplashadimish siz kimsiz ko'ryapsizmi bu nima deydi vafodor uyatsizda u vafodor uyatsiz